With every passing moment, thoughts of you run through my head. Every time that I'm near you, I realize that you're heaven sent. Oh. With every passing moment, thoughts of you run through my head. Every time that I'm near you, I realize that you're heaven sent. Come on. Oh, I think you truly something special. Just what my dreams are really made of. Let's stay together, you and me, girl. There's no one like you around, around. There's nobody like you. No, No one. no one like you around, babe. Oh, Let's go. 'Cause I really like what you done to me. I can't really explain it. I'm so into you. I really like what you done to me, babe. I can't really explain. I'm so into you. Jack Ross. You. D-Nice. Dark Child. Here we go. I'm so into you, girl. I'm so into you. Let it breathe. I'm rare, like these diamonds that I wear. Gold lace, please you like no other. Heartbeat racing, I'ma put you through these paces. Be the best you ever tasted. Gonna stay on your mind, come back every time, baby. I'ma keep you craving. Yeah, I'm that remedy, subject to your abuse. I'm that desire in your blood you can't refuse. You picked your poison, boy, ain't nothing left to choose. Now you can't get enough. Intoxicated, can't recover. Seductive eyes, I'll keep you close. With your hand on my hips, hold through your wrist. Press to these lips, kiss I won't tell. I'm rare, like these diamonds that I wear. Gold lace, please you like no other. Heartbeat racing, I'ma put you through these paces. Be the best you ever tasted. Gonna stay on your mind, come back every time. I'ma keep you craving. Yeah, I'm that remedy, subject to your abuse. I'm that desire in your blood you can't refuse. You picked your poison, boy, ain't nothing left to choose. Now you can't get enough. Baby, I'ma keep you craving. Baby, I'ma keep you craving. Baby, I'ma keep you craving. Assalomu alaykum. To'ylar qilib to'ymagan, to'y qilishni o'ylagan. Ey mehmon do'st o'zbek xalqim, assalomu alaykum. Assalom, ey dilim sho'x yulduzlari. Assalom Muhammad o'g'il qizlari. Assalom Alpomish zurriyotlari. Assalom Turkmaniston elining barchin oylari. Assalomu alaykum, aziz mehmonlarimiz. Ana endi joylaringizdan turib, hurmatli mehmonlarimiz, guldiroz qarsaklaringiz ostida kechamiz shahzodasi va malikalarini yor yor taronalar bilan kutib olamiz. Marhamat, azizlar, guldiroz qarsaklar bo'lsin, azizlari. Barcha barchamiz o'rnimizdan turgan holda chiroyli qarsaklaringiz bilan kelin kuyovlarni to'y davramizga taklif etamiz. Hop! Ey rahmat. Kelin kuyovimiz baxtcha bo'ling. Sizlar uchun. Qani kech. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, gullarda bahor. Bizda to'y, kuyov to'la kelinchak xushko'y. Ay maşallah. Toy toy bizde toy. Kelin kuyov. Sizlar uchun. Do'stlarga kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Tangri bersin ikki dilning baxtiga, o'g'il qiz qo'llariga belanchak. Go'zal san'atkorlar sadosi bilan, shu uyning muhabbat vafosi bilan qadam qo'ygan uying gullarga to'lsin. Kelinchak oq libos muborak bo'lsin. Baxtli xonadonga qo'yibsan qadam, bosgan qadamlaring muborak bo'lsin. Yoningda turibdi alpomish yigit, kuyovto'ra kelin muborak bo'lsin. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biringiz kuyov bo'libsiz, biringiz kelin, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin bu kun yoshlari, baxt visol to'ylaringiz. Ushbu to'yning ahdisiz, quvonchi ham taxtisiz. To'y qilgan kelin kuyovlar, qarang qanday baxtlisiz. Har lahzada doimo olam taxtli bo'laylik. To'y qilgan kelin kuyovlarga, azizlar, bitta chiroyli guldiroz qarsak chalaylik. Qarsaklar bo'lsin kelin kuyovlar uchun. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni o'zbekona urf odatimiz bo'lgan kelin salomlar bilan boshlaymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlarga kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Marhamat, Ishtimur akamiz, kelin salomlar sizlar uchun. Qarsaklar bo'lsin. Tog'u toshni gul qilgan, ikki gulni bir qilgan. Salom, salom, yor yor, kelin salom, yor yor. Avval Xudoga salom, payg'ambarlarga salom. Payg'ambarlar uchun salomlar bo'lsin. Maktabilloni yo'lida, jay namozi qo'lida. Salom, salom, yor yor, kelin salom, yor yor. Momojonlarga salom. Xonim mamosi uchun salomlar bo'lsin. Qarsaklaringiz bilan. Oftobini ko'targan, ufqi ufqi yo'targan. Salom, salom, yor yor, kelin salom, yor yor. Bobojonlarga salom. Uch kun oldin kelganlar, kasdim shimni kelganlar. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, tog'ajonlarga salom. Barakalla. Tog'ajonlar uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. O'choqlarni o'ydirgan, ho'kizlarni so'ydirgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qaynotangizga salom. Barakalla. Barakalla, qaynotasi kelin salomlari muborak bo'lsin. Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qaynonasiga salom. Salomlar uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Qarsaklar bo'lsin. Onajonisi, qaynonajonisi uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Barakalla. Ko'rmaganlar muborak bo'lsin, kelinoyimiz. Sovg'alar muborak bo'lsin. Barakalla deymiz. Bormikan dunyoda onadek shirin so'z, onalar quyosh bo'lsa, farzandlar bo'lsin yulduz deb. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, amma qoshlarga salom. Amma jonlarga salom. Qosh ko'zlari yelikday, shamga toqqa pilikday. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, xalajonlarga salom. Guljon teyzasi uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Guljon uchun. Xalajonlar, salomat bo'lingizlar. Barakalla xolajonlari. Yuzlarida xoli bor, lablarida boli bor xolajonlar uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Mana shu yerdan kelinoyimizning ukajonlar uchun. Baka xo'rozga don bergan, qizlar ko'rsa jon bergan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, Eshitib oling ukajonlari. Sizga salom yor yor. Barakalla ukalari. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Ana endi singiljonlar uchun. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, singiljonlarga salom. Barakalla singillari. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Mening fransuz qizlarimiz Jasmina va Melissa uchun ham kelin salomlar muborak bo'lsin. Jasmina xonim, kelin salomlar muborak bo'lsin. Melissa xonim, kelinglar. Toy devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, eshitib oling qizlari, sizga salom yor yor. Shayma xonim, patrona, kelin salomlar muborak bo'lsin. Shayma xonim bormi davramizda? Yugurib yugurib yig'lagan, charchagini bilmagan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, eshitib oling Shayma xonim. Sizga salom yor yor. Shahobiddin dadasi uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Darvozani kim ochgan, to'ylarga do'li sochgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, eshitib oling dadajonisi, sizga salom yor yor. Shahobiddin dadasi, kelin salomlar muborak bo'lsin. Barakalla, Shahobiddin dadasi. Xo'sh keldingiz. Sizlarni paylaşmak istedik. Barakalla kelinlar. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Dadalari chaqirsalar. Ayaklarınıza sağlık. Marhamat ovoz. Hop! Teşekkür ederiz. Kasım kimler yarashgan, to'y kamiga qarashgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Eshitib oling, Mamat abi, sizga salom yor yor. Bir taraf müdürü Mehmet abimiz sizga ham kelin salomlar muborak bo'lsin. Bir taraf müdürü Mehmet abimiz bir edarımızda olsun. Mehmet abimiz uchun kelin salomlar olsun. Teyzemiz uchun ham kelin salomlar muborak bo'lsin. Teşekkür ederiz. Mangilay sochi to'qigan, xoli gilam to'qigan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Eshitib oling, singiljoni, sizga salom yor yor. Kelinlarimizning opa singillari uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Uzun ko'ylak kiyganlari, yugurib xizmat qilganlari, kelin salom, assalom, kelinlarimizning opa singillari uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Ana endi kuyovto'raning oshlari. Tayyormisiz? Baland baland ovozlari, to'yxonaning xo'rozlari. Salom salom, kelin salom, sizga salom yor yor. Eshitib oling, oshlari, sizga salom yor yor. Barakalar. Baland tufli oshnasi, kuyovto'raning jon oshnasi. Oshxona uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Tegovda jonni bo'shatgan, yigitni kelsa laf otgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Eshitib oling, dugonajonlari, sizga salom yor yor. Barakalla do'stlarim. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Dugonalar uchun kelin salomlar muborak bo'lsin. Barakallamiz, do'stlarimiz, dugonalarimiz uchun qarsaklar bo'lsin azizlarim. Barakalla. Do'st diyorim bo'lmoq do'stlik salomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni. Yurak do'stlari kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Mana endi kelin-kuyovlar bir-birlaringizga ro'mol bo'lasizlar. Yigitlarning sardori, kelinchagimiz xaridori. Yigitlarning sardori, kelinchagimiz xaridori. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Eshitib oling, kuyovlar, sizga salom yor yor. Sizga salom yor yor. Baxtli bo'linglar. Qo'sha qarangizlar, omon bo'linglar. Kuyovlarimizdan iltimos qilamiz. Kelinlarimizning oydek go'zal chehralarini ochib qo'yishini so'raymiz. Ol ro'molin boshimdan, silamasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jamolini ko'rsinlar. Kelinlarimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan kelin kuyovlarimizga toy ekan deb chiroyli qarsada javob azizlar. Ana endi hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarni keng davramizga valsga taklif qilmoqchimiz. Davrani keyinroq oling. Alyor, alyor o'ynasin. Qarsak chaling jononalar, kelin kuyovlar o'ynasin. Chol degan chot sozingni hofiz yigit kuylasin. Davrani keyinroq oling, kelin kuyov vals soziga, baxt soziga o'ynasin. Marhamat. I praise Allah for sending me you, my love. You finally wanna stay with me, and I'm here with you. Now let me Barakalla, baxtli bo'linglar, kelin-kuyovlar. San'atkorlar soz bilan kelin-kuyovlarimizni bezatilgan dasturxonlariga o'tishlariga ruxsat beramiz. Marhamat. Assalom, o'zbegim, qavmi qarindoshdan salom. Ona yurtim Turkmaniston bog'i bo'stondan salom. Tengi yo'q ayri bobo, Ishvabaxsh qaynar bobo. Elim, yurtim, vatanim Turkmaniston yurtimdan sizlarga samimiy salom. Assalom vatandoshlari, mohira qalam qoshlari, bahodirlari, nodirlari, ulug' ishga qodirlari, musofir yurtda yurib, xizmat qilib yurganlari, dollar terib yurganlari, xizmatkorlar assalom, ijodkorlar assalom, san'atkorlar assalom. Shunday go'zal to'yni boshlagan onajonlar, otajonlar assalom deymiz azizlari. Sizni bizni shu yerga jamil-jam qilib turgan kechamiz shahzodasi Farruxjon, kechamiz malikasi Dilnozaxonlarning baxt to'ylariga xush kelibsizlar, aziz mehmonlar deymiz. Hurmatli mehmonlarimiz, shunday ekan, bu kechamizda bo'layotgan Farruxjon bilan Dilnozaxonlarning bugungi baxt to'ylari, albatta Allohdan tilaymizki, mana shu ikkala yoshlarning baxtiga baxt qo'shilsin, omadlariga omad qo'shilsin. Nasib qilsa, mana shu ikkala yosh Turkmaniston xalqimizning eng bir baxtli oilalaridan biri bo'lishiga tilakdosh bo'lib qolamiz. Aziz kelin-kuyovlar, men ham sizlarga tilayman olam, olam baxt. To'rtta farzand naqd, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini, tukanmas boylikni, $1000 oylikni, uchastkaning dadasini, mashinaning modasini, bilagi bo'yinlaringiz tillalarga, xarmoningiz g'allalarga, xonadoningiz esa farzandlarga to'lsin deb tilak tilab qolaman. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddaman. Umringiz asardek uzoq bo'lsin, hayotingiz asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshman. Aziz mehmonlarimiz, har narsaning ochilishi bo'lgani kabi, ana endi bugungi kechamizda bo'layotgan baxtli kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini ochib berishini tabrik so'z navbatini hurmat ehtirom ila kuyovturonning Otamurod tog'asidan ilk bor tabrik so'z navbatini eshitmoqchimiz. To'y kuni aytilgan tilaklar yaxshi. To'y kuni yangragan yallolar yaxshi. To'y kuni aytadur san'atkor baxshi, aziz tog'ajoni bo'ling. Kechamiz naqshi deb Otamurod tog'asidan tabrik so'z navbatini eshitamiz. Marhamat keling, Otamurod tog'ajonisi, so'z navbati sizga. Dasturxonning ko'rki shirin nonlar bilan, hayot go'zali shunday shirin damlar bilan, ertayu kech umrimizga umr qo'shar. To'yning hayzi, to'yning ko'rki sizday tog'ajonlar bilan deb davramizga Otamurod tog'asini taklif etamiz. Marhamat. Hurmatli tog'asi, davramizda bor bo'lsangiz, iloji boricha chaqinroq kelishingizni so'raymiz. Davramizda bormi? Agar tog'asi davramizda bo'lsa kerak, Otamurod tog'asi. Mana akamiz davramizga yetib kelishyapti. Agar xato bo'lmasa, tabrik so'z navbati to'y mikrofoni sizga muntazir. Assalomu alaykum akamiz. Xush keldingiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugun Alloh oilasi katta to'y tantana, da'vatchilik nasib qilsa, kelin bilan qo'sha qarasa, Alloh o'zi ko'p qilsin, nasib qilsa, Turkmanistonga kerakli oila jessin nasib qilsa, yana ular beshiklarda hammalari bilan o'tirmak nasib qilsin. To'yda ham yaxshi olib boryapti, yaxshi yeb ichib o'tiramizlar. To'yda ham ochiqda e'lon etamiz. Rahmat. Guldiroz qarsaklar bo'lsin mehmonlarimiz. Rahmat tog'ajoni, aytganingiz bajo kelsin. Shuning bilan hurmatli mehmonlarimiz, to'yimizni ochiq deb e'lon qilamizda. Kulgan ko'zlarga, barcha qizlarga, yigitlar sizlarga, o'nta bo'lsa o'rni boshqa shirindan shakari bolajonlarga, tilaklari sochlari kabi oppoq bo'lgan munis onaxonlar va otajonlarga xush kelibsizlar bugun. Alloh zotlar hamda Xudo bergan xonadonning to'y to'y dasturxoniga deymiz. Azizlar, bu kuni Kuytantog' elimizdan Alloh Zarif akamiz hamda Sanavar singillarimiz o'zlarining jajjigina farzandlari, o'g'illari bo'lgan Farruxjonning bir boshini ikki qilar ekan, albatta bularga to'ylar, kelinlari muborak bo'lsin deymiz. Yana shunday go'zal oilalardan biri bo'lgan Xudoybergan Zoybulla akajonimiz o'zlarining pransiz qizlari bo'lgan Dilnozaxonni baxtli xonadoniga kuzatib qo'yar ekan. Bu to'y egalariga ham to'ylar, kuyovlari muborak bo'lsin deymiz. Nasib bo'lsa, Farruxjon sizning uyingizga kuyov emas, o'g'il bo'lib mehr berganlari rost bo'lsin deymiz. Kelin kelin desinlar, jonon kelin desinlar, qaynota qaynonaga yugurib yugurib xizmat qilsinlar, kelin kelin bo'lsinlar, jonon kelin bo'lsinlar. Kuyovturamiz ishdan kelganda labbay jonim deb qo'llariga suvlar quysinlar deymiz, azizlar. Hurmatli kelin kuyovlarimizdan hurmat izzat qilib kelgan do'st yorlari, ota onasini hurmat izzat qilib kelgan qavm qarindoshlari, barcha barchalaringizni keng davramizga yozilgan stollar boshiga o'tirishga ruxsat beramizda hammalaringizga yaqinda ishtaha tilaymiz, aziz mehmonlarimiz. Bu kuni baxt uyingni tutibsan ekan, tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlariga, nurlariga to'lsin. Qar ochilgan bog'da guling so'lmasin, gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Visol kechasiga yetibsan, Farruxjon akam, tilagim shu, senga malol kelmasin. Hurmatli mehmonlarimiz, ana shunday ekan, to'yimizni boshlar ekanmiz. Bugungi kelin baxt to'ylariga o'zingiz ko'rib turganingizdek, to'y boshidan oxirigacha video tasvirga oladigan Atom Production sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Yana shuning bilan birgalikda mana shu yerda Bulut organizatsion hamda o'zining jozibali qo'shiqlari bilan Shozomon rahbarligida tuzilgan Shozomon Ochilov, Oliya Tanjiyeva hamda degan aziz mehmonlarimiz sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Shu bilan birgalikda tamodachi akamiz, Eshitmir akamiz hamda hamda Barnoxon birgalikda to'yni olib boramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Bundan 20 yil oldin Turkmaniston xalqimizda o'z san'atiga qadam qo'ygan Shozomon Ochilov ayni zamonda Istanbul shahrida o'z san'atini davom ettirayotgan mana aziz mehmonlarimiz Shozomon Ochilov sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Tegirmon navbati bilan buyuk san'atkor hurmati bilan deganlaridek, navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Alloh qo'y bersa, yaxshiga o'ylab yashaylik. Qo'shiq qaritmaydi, kuylab yashaylik. Onam deb yashang, bolam deb yashang. Yalang oyoq chopgan dalam deb yashang. Armonim, azobim, nolam deb yashang. Qo'shiq qaritmaydi, kuylab yashaylik. Eng yaxshi kunlarni o'ylab yashaylik. Qo'shiq qaritmaydi, azizlar. Shahzamonjon shu qo'shiqlarni kuylab yashaylik. Qiz degani shunday go'zal oy bo'ladi. Yigitlarimiz dollar terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadah, Turkmaniston to'ylari ajoyib ham zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi. Kuyov tura kelinchakka jo'r bo'ladi. Shahzamonjon qo'shiq aytsa, o'ynay bering. Kuytantomning to'ylari doimo ajoyib ham zo'r bo'ladi deb navbatni xush ovoz xonandalarga beramiz. Marhamat. Teşekkür ederim. Bergenlar to'ylar olsun. Yaxshi baxt bo'lsin. Elmadami uyingizda to'y bo'lsin. O'chog'ida to'y bo'lsin. To'ylar to'ylar to'ylar. Hemisha uyingizga kelsak, to'y deb kelaylik. To'y deb gaplashaylik. Ayrimlar degan shu. Barakalla, ey rahmat. To'ylar boramiz, ma'lum bo'ladi. Do'stimiz. Yana do'stlarimiz uchun davom qilamiz. Qani do'stlarimiz uchun. Qani davom qilamiz. Qo'shiqlarimiz maqsadlari uchun kelinimizga baxt tilaymiz, omad tilaymiz. Barcha qo'shiqlarimiz aziz mehmonlarimiz uchun kerakli. To'yda qatnashing. O'g'il kunlarimda g'amma. Bilgin kimma? Degani ham deganimda yerma. Dinle, ağlarım dinle, yıkarım dinle, dinle varım. Rahmat mehmonlarimiz. Ana endi aziz mehmonlarimiz, bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylariga Maral Tans to'pari tashrif buyurgan ekan. Hozir Maral Tans to'parini davramizga taklif qilmoqchimiz. Kelingizlar. Hurmatli kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylariga o'zining jozibali raqslari bilan Maral Tans to'pari sizlarning xizmatlaringizda guldiroz qarsaklar bilan. Qani? Ko'rib turibsizlar, Maral Tans to'pari davramizga kelishyapti. Keyingi davramizga mana shu qizchalarimizni Maral Tans to'parini taklif qilib qolamiz. Bir kuy bir olam sehr olangi. Tomiri ochilir yangi va yangi. Kalomim sayridan g'aflatda qolma. Bahorman yangi har nafasim rangi deb. Hozir esa Maral Tans to'pari tojikcha raqslari bilan sizlarning xizmatlaringizda. Ketdik. Guldiroz qarsanglar bo'lsin. Salomat bo'lingizlar. Maral Tans to'pari ijodingizga baraka tilaymiz. Doim el xizmatida yuringizlar. Qizlarimiz salomat bo'lingizlar. Aziz mehmonlarimiz, mana to'yimiz go'zal qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan boshlanib ketdi. Hamma ham dunyoga yig'lab keladi. O'tkinchi qayg'u-g'am xandalarimiz kim haqqi, kim nohaq Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Kimga shon kerak, kimga bir danon. Kim shondan, kim esa miskin bag'riqon. Ojizda ham bitta, zenda ham bir jon. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Mehridan har ko'ngil guliston, mehrsiz har ko'ngili zimiston. Borar joyimiz qabriston. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Barakalla işte bırakamız. Güzel osmonlarga qo'shig'in qo'shib, Shahzamonjon kuylaydi bearmoni. To'ylarda jo'shirib qo'shiqlar bilan qo'shiqdan mast etar sizni bearmoni. Sho'x sho'x qo'shiqlari bilan Qalbingizdan joy olar hamon. Jonli ijrolar bilan Shahzamonjon Ochilov, Oliyaxonim Panjiyeva kuylaydi bearmoni. Yayramoqda kuy navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang, davramizga, raqsga marhabo deymiz azizlarim. Zarafshon bo'lib jo'shib, qo'shiq aytgin Oliyaxon. Ilhomga ilhom qo'shib, jo'shib, jo'shib aytgin Oliyaxon deb navbatni Oliya Panjiyevaga beramiz. Oliya qo'shiq aytar tonglar otguncha. Oliya ham qo'shiq aytar yillar o'tguncha. Oliya qo'shiq aytar to sizlarga yetguncha deb navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Hadi Hemişe uyingizda, o'chog'ingizda bo'lsin. Sensin, o'zing yaxshi o'ylagan jiva. Rahmat. Salomat bo'lingizlar. Aziz mehmonlarimiz, omon bo'lingizlar. Hammalaringizga jo'shib-jo'shib, tolmasdan, charchamasdan o'ynagan aziz mehmonlarimiz, omon bo'lingizlar. Ana endi hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarning diqqatlaringizga. Hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarni o'rtaga olamiz. Marhamat. Kelin-kuyovlarimiz, iltimos sizlardan, mana sizlarni o'rtaga olamiz. Kelingizlar. Hozir esa kelin-kuyovlarimizni davramizga olamizda yana mana shu yerda kelingizlar, kelin-kuyovlar mana shu yerda turingizlar, o'rtaga olamiz. Davramizga esa Maral Tans to'pini tabriklaymiz. Mana shu yerda Maral Tans to'plarining yigitlari Lezginka sizlar uchun kelin-kuyovlar shaxsan o'zlarining ajoyib Tayyormi? o'yinlari. Maral Tans to'pini. Aydimiz hozir yurib berdi. Aydimiz hozir dum yuraverdi. Yanglan sen ovozim, yanglan ovozim. Jo'shqinli qalbimda jo'shsin Maral to'porim. Tayyormi? 1 2 7 ketdi. Desak Maral to'parga. Hoppa. Berekella. Bolalar, iltimos sizlardan keling, chetga chiqaring. Hop. Hop. Berekella. Hoppa. Hop, hop. Hop. Hazır mı? Mezbon yaxshi bo'lsa mehmon ko'payar. Mehmon u mezbonlar ko'paysa elda shunday to'kin sochin to'ylar ko'payar. Endi esa kelin-kuyovlarimiz joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Sevgingiz yuraklarda yagona bo'lsin. Yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan har qanday ona dunyoda eng baxtli qaynona bo'lsin. Ko'ngillar chiroyi charaqlab tursin. Oila iqboli yaraqlab tursin. Bor toboq, kel toboq o'rtada sinmay, Xudo qudag'ayjonlar doimo bir-birlarini so'roqlab tursin deymiz azizlar. Endi esa aziz mehmonlarimiz, har bir farzandni onasi 9 oy 9 kun qarnida toshib dunyoga keltiradi. Dunyoga kelgandan keyin esa mana shu farzandining baxti kamolini, to'ylarini ko'rsam deb niyat qiladi. Ana endi mana shu yerga hurmatli onasi, keling, sizni o'rtaga taklif qilamiz. Kelin kuyovlarimizning oldiga onajonlari kelingizlar. Bormikan dunyoda onadek shirin so'zi? Onalar quyosh bo'lsa, farzandlari bo'lsin yulduz deymizda davramizga kelin kuyovlarning onajonlarini taklif etamiz. Dunyolarga olishmasman bor jahonim, Alloh menga berib qo'ygan sayobonim. Yo'lingizga gul topolmay halak jonim, sizni qanday quvontiray onajonim, to'ylar qilib sevintiray otajonim. Ulug'laysiz har lahzada nomimizni, elim uchra ardoqlaysiz shonimizni, butun qilib o'stirdingiz nonimizni. Sizni qanday quvontiray onajonim, farzand ko'rib sevintiray otajonim. Endi esa onajonlar uchun ajoyib sovg'alar. Qara, kelmaymiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi yo'q, mehri boshqacha. To'lsa hamki 90, 100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun Xudodan baxtimiz tilab. Eh, onasiz qolganlar tinmaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam o'tirib yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda o'tirib yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qo'shnisan bilmagan bedorim, yumshoq jonimga madorim, o'zbek bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Unga gap tegadi, men yomon bo'lsam, kim qanday yashar, boshini egsan, men bor haqiqat boshqalar. Bu mening onam, bu mening onam. Qo'shnisan bilmagan bedorim, yumshoq jonimga madorim, Nafasning oldini bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Yigitlar uchun, kelin uchun. Qani? qo'yingizlar. Onalarimiz boshimizga omon bo'lsin, sog' bo'lsin deymiz. Aziz kelinlar uchun kelinlarimizning opajonlari, akajonlari, yengajonlari, singillari, kelinlar davramiz sizlar uchun bo'lsin. So'z navbatini kelinlarimizning opalari, akalariga beramiz, kelingizlar. Soy suyi jimmir jimmir, soyalar yetmas umr. Sen singlingga baxtini, kel opajoni, bir umrlik opalari, akalari, kelingizlar, so'z navbat sizlarga bo'lsin. San'atkorlar chiroyli soz o'zini. Kelinlarimizning akajonlari, opajonlari, yengajonlari, singillari nomida tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Qarsaklarga bilan azizlari. Otayam kerak yigitga, enayam kerak yigitga, davlat ham kerak yigitga, savlat ham kerak yigitga. To'yida beliga belbog' bog'lagani singil ham kerak yigitga. To'ylar muborak bo'lsin. Sog'lik abadiy bo'lsin. Barakalla opalari, akajonlari. Ilohim shularning yaxshi kunlarini doimo to'ylarda ko'rib yurib sizlarga nasib etsin deymiz. Kelinlarga esa baxt tilab qolamiz. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin deymiz azizlar. Qarsaklar bo'lsin opalari, akalar uchun. Kelinlar baxtli bo'linglar deymiz azizlar. Ilohim sizlarning baxtingizga ko'z tegmasin azizlar. Ilohim baxt ursin peshonangizdan, baxt doim atab o'tsin astonangizdan. Davlat oldingizdan ergashib yursin, do'stlar arimasin kashonangizdan. Sevgini yashirmang, jumlayi jahon bilsin, ochsin ko'ngil torini, muhabbat degan kursini. Egilmagan boshingiz kuyovturamiz degingizni. Farishtaday, malikaday kelinoyimizga ko'z tegmasin deymiz. Qator-qator qudalar bo'yningizni egmasin. Alpomishday, Ko'rog'liday kuyovturamizga ko'z tegmasin deymiz. Kelinlar bir daqiqa turinglar. Kelinlar, shuna turinglar. Kelinlar. So'z navbatini kelinoyimizning dugonalari to'ldirib tushir azizlar. Dugonalarga beraylik. Maysa, Gavhar, Umida do'stlari. Kelingizlar. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa u vayronadir. Do'st qadam qo'ymas ersa, vayrona ham koshonadir. Do'stsiz boshim, tuzsiz olishim deydilar. Do'sti yo'q kishini aytingchi kim deydilar deb. Endi do'stlar kelingizlar, tabrik so'z navbatini sizlardan eshitmoqchimiz. Keling. Динас Фарух. Моя самая любимая подружка. Мы мечтали об этом дне, уже когда родилась Жасмина. Поздравляю вас с созданием семейной жизни. Желаю вам счастья, здоровья, крепкой Моя дорогая подруга, ты сегодня невеста. Я очень рада за тебя. Желаю вам счастья, любви, доверия. Всегда будьте счастливы. Всегда. Берегите друг друга. Люблю вас. Целую. Позвольте дарить свои подарки. Моя самая лучшая подруга, будь счастлива. Тот мой свадьбу. Пусть ваш брак будет крепким, как ваша любовь, чтобы много было детей. От души поздравляю, чтобы сказки не было. Будьте счастливы. Орфика! Sog' bo'linglar do'stlar. Do'stligingiz abadiy bo'lsin deymiz. Barakallah sizlarga. Baxtli berib. Rahmat san'atkorlarimiz, rahmat davramizga chiqqan mehmonlarimiz. Ana endi mana shu yerda kelinoyimizning otasini hurmat izzat qilib kelgan Merdan akamiz, yana armeyskiy o'rtoqlardan Merdan akamizning iltimosiga binoan, yana Merdan akamizning arkadoshlari Oka sizning talabingizga binoan turkcha qo'shiqlarimiz. Davramizga turk qardoshlarimiz sizlarni da'vat ediyoruz. Birga! Kardeşlerimiz, teşekkür ederiz size. Mehmonga sen dasturxoning bilan bor. Yasangin shavkatu shoning bilan bor. Dasturxon ochib to'y berar ekan, yaxshisi muhabbat qoning bilan bor. Qadahlarning shuh jarangi olam aro ketdi bugun. Atirlarning mayin hidi dilni xandon etdi bugun. Hur elimning izzozidan, muhabbatning shuh sozidan ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bugun. Orzularning orzusiga ukajonim, singiljonim yetding bugun. Baxt to'yingda xizmat qilish bizga nasib etdi bugun. Aziz mehmonlarimiz, mana endi to'y egalari tomonidan davramizga ko'rib turganingizdek bir nechta ro'mol material prizlarimiz qo'yilgandi. Hozir davramizda eng yaxshi o'ynagan aziz mehmonlarimiz, qo'shiqlarimizga xos va mos qilib o'ynagan opalarimiz, singillarimizni ismlarini tutsak kelib, prizlarni olib ketishlarini so'raymiz. Sog' bo'ling, opajonim, salomat bo'ling deymiz. O'ryaxonim, marhamat, davramizga sizni taklif etamiz. Shu bilan birgalikda davramiz o'yinchilarini, Sayohat opamizni, Shayma ablamiz, patronlari Shayma ablamiz hamda Sayyora singillarimiz, Mahliyo singlimiz, Nargiza, Halima, Barchin, Salomatxon singillarimiz davramiz sizlar uchun bo'lsin, o'ynab olinglar. Bizlar qizlarimiz uchun bo'lsin. Sayohat, Shayma ablamiz, Sayyora, hadi, Nargiza, Halima, Barchin, Salomat, davramizlar uchun. O'ynab kelasizlar. O'ynab olinglar. O'yna, degan o'yna. Jonon degan o'yna. Ko'ngllaring silkidi, qancha bergan o'yna. Qo'shishmangizlar, mana. Ahay, ahay. Va! Berganlarimiz sog' bo'lsin. Hoppa! Hoppa! Hop! Oy, Shozaman Ashirov. Marhamat, Shozaman Ashirov. Barakalla, sovg'alar bor bo'lsin. Barakalla. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deganlarimiz. Sovg'alar muborak bo'lsin. To'ylarda xizmat qiling hamisha. Rahmat, sovg'alarimiz. Barakalla, sog' bo'linglar azizlar. Yanagi prizlarimiz kuyovtaramizning Namozjon oshnasi nomidan davramiz o'yinchilari uchun 300 TL priz qo'yildi. Albatta prizlarimiz kuyovtaramizning do'stlari uchun bo'ladi. Turg'un, Narquvvat, Zafar, Rustam akalarimiz davramiz sizlar uchun bo'lsin. Kuyov jo'ralari, marhamat davramizga. Yigitlarimiz. To'yparaston havosi sart bo'ladi, yigitlari mard bo'ladi deyishadi. Turg'un, Narquvvat, Zafar, Rustam. Mana, o'ynab olinglar yigitlarimiz, kuyov jo'ralari. Do'stligingiz abadiy bo'lsin, bor davramizda kuyov jo'ralari. Kuyovlarimizning do'stlari. Keling, keling, keling do'stlar, keling. Hoppa. Hop. Kuyov jo'ralari. Barakalla, yugurib yugurib kelingizlar, kuyov jo'ralari. Hop, hop, hop. Turg'un, Marhamat, Zafar, Rustam akalarimiz. O'ynab olingizlar, Zafar, Marhamat. Hop, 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 hop. Rustam. Hop, hoppa. Hop, hop, hop. Barakalla, do'stlari. Sog'lig'inglar, do'stligingiz sababli bo'lsin. Ilohim sizlarga ham shunday yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin deymiz. Azizlar, yana davramiz o'yinchilari bo'lgan shu yerda Kuytandoq elimizning bilim bo'limining glavni buxgalteri Rashid ukamiz, Rashid boshamiz. Shu yerda qora ko'ylakda o'ynagan Gulmurod ukamiz. Gulmurod bormi davramizda? Rashid Gulmurod hamda O'tkir ustalarimiz, marhamat davramiz sizlar uchun bo'lsin, o'ynab olingizlar. Gulmurod Rashid xo'ja, o'tkir usta. Ha, kelingizlar. O'ynab olingizlar yigitlarimiz. Rashid, aytmang Rashid. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, ajoyib, aytmang. Bismillah. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Rahmat. Bizga chiqqan mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Deyarli musofirlarimiz. Şimdi ağzımızı tatlandıralım, sonra oyuna davom edelim. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, sizlarni o'rtaga olamiz. Davramizga pastalar kelsin. Bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylariga ataylangan shirinlik tortlarni davraga taklif qilib qolamiz. Qani? Marhamat, pasta zamoni. Kelin-kuyovlar, kelingizlar, davramiz sizlar uchun bo'lsin. Sizlar uchun ataylangan shirinliklar kelsin davramizga. Kelin-kuyovlarimizni davramizga taklif etamiz. Shirinliklar sizlar uchun bo'lsin deymiz. Chaman sarvi bo'ldi qadning niholi. Yasman otadir zidning shamoli. Boshingdan to oyoq baxtga o'ralding. Ko'zni qamashtirgan oydek jamoling. Hayotingning oppoq subhi muborak. Kelinchakning baxtiyor husni muborak. Marhamat kelin-kuyovlar, davramiz sizlar uchun bo'lsin. Yo'qchilik ayolga emas, erkakka kelar ekan sezilib. Dardu hasrat yer ekan ko'ngil to'rini. Ko'z yoshing yuvmaydi zamin sho'rini. Ba'zan murda ham topolmay qolar ekan go'rini. Yo'qchilik yiqitar, yigit zo'rajan. So'zing ham o'tmay qolar ekan yod. Qochishadi oshna og'ayni seni ko'rgan chog'. Qani ishongan bog', suyangan tog'. Yo'qchilik yiqitar, yigit zo'rini. Omad yo'q atalaga ham o'tmaydi tishing. Yo'qlami kelmas ekan bir yaqin kishi. Nomardni pastkashlarga tushadi ishing. Yo'qchilik yiqitar, yigit zo'rini. Yigit yiqilsa nopok xotin to'ra. Ko'rmaganning ko'rgani qurisin jo'ra. So'rasang ukajon, bandadan emas, Xudodan so'ra. Yo'qchilik yiqitar, yigit zo'rini. Azizlar, endi davramizga kuyovlarimizning do'stlarini tabrik so'ziga chorlab qolamiz. Kelingizlar, do'stlarim, dunyo o'zi 5 kunlik, unga yolg'on ne kerak? Moli dunyo bir pullik, mehr istaydi yurak. Yolg'izni xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda sizlarday ajoyib do'st kerak deb davramizga do'stlarni taklif etamiz. So'z navbati kelin-kuyovlarning do'stlariga. Kelingizlar kuyovlar do'stlari, so'z navbati sizlarga. Do'stim ko'p dema, do'st ko'pni qilmaydi. Hammasi ham har joyida do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi, dushman deb qayrilmaydi. Yomon so'zlar aytmaydi, chin do'stini sotmaydigan do'stlariga so'z beramiz. Marhamat. Oshnamiz Farruh, kelinimiz Dilnoza, oshnamizni muhabbat qilamiz, oshna bog'imizni. Nima deyman, bu kichkina tilaklarni shu topshiraman. Oshna, oshna amatdan ko'rka. Oshna Turkmanistonda Sagatashda Ramazon oshna bilan bir ko'rka. Oshna, nasib qilsa kelin bilan botir bo'ling, qo'shallaring. Nima niyatlaringiz bo'lsa niyatlaringizni yetkazib, Nima deyman, qo'sha qaransa, Baxtli bo'lsin. Rahmat oshlari. Tamommi? San'atkorlarimiz soz bo'lsin shu zaman. Oshlarning ajoyib so'zlari uchun. Salom. Barakalla do'stlar, hamsalar bo'lsin azizlari. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Barakalla do'stlarim. Do'stligingiz bir shisha, sinsa aslo buzolmas. Do'stligingiz chin bo'lsa, uni hech kim buzolmas. Chin bo'lsin do'stligingiz, abadiy bo'lsin azizlari. Rahmat san'atkorlarimiz. Ana endi hurmatli kelin-kuyovlar, yana sizlar uchun Maral Tanso'pari. Kelingizlar, sizlarni yana tekrar davet ediyoruz. Maral Tanso'pari. Maral Tanso'pari, kuch tepma. Marhamat davramizga kengroq olamiz. Maral Tanso'parini taqdim etamiz marhamat. Aydim ayt yuragim qisan mahali. Aydim ayt qon g'ussa bosan mahali. Qo'y hasrat o'rnini bersin aydima. Bo'yim yana bir kez o'sin mahali. Aydim ayt arg'unliq aralaşanda. Arg'unliq aradan ayrılar şonda. Aydımdır yine de dağda yetecek. Payhas bilen kahır ayrı düşünmedi. Maral Tanso'pari. Gelin. Ah. Ay gel, hoş geldin arkada. Ama arkadan şanadan arka Türkmen halkına bereket bayram ay baba hoş geldin Balkan'a bereket bayram ay baba hoş geldin Balkan'a hoş geldin de Balkan'a. Hop hop. qarashi, yaxshilik yo'lidan adashib, odamlar dunyoni talashmang. Ikki ko'z tuproqsiz bo'lmagan, qolmang yo'lda olmagan, hech kimga vafosi bo'lmagan. Odamlar dunyoni talashmang. Iskandar dunyoni oldi ko'p, ondan ham barchasi qoldi ko'p. Bir-biringiz bilan tishlashib, odamlar dunyoni talashmang. Mehridan har ko'ngil guliston, mehrsiz har ko'ngil zimiston. Borar joyimiz qabriston. Odamlar dunyoni talashmang. Pasta zamanı, pastalar davramıza keltirsin azizlerim. Shirinliklarni davramızga keltirsin deymiz. Do'stlarimiz şampanskilar bilan sizlarni ham davramızga taklif etamiz. Ilohim kerak yashasin iloh. Sevgilari doim bor bo'lsin. Ming yil siri sevgi g'ashtirib, biri kampir, biri chol bo'lsin. Avval yoshda, keyin boshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari to'rtta bo'lsin, to'rtta bo'lsin, yana qizlari deb yaxshi tilaklar tilaymiz davramizga. Shirinliklarni, pastalarni keltiramiz. Oshlari Guldiroz qarsaklar bilan shirinlik tortlarini davramizga olamiz. San'atkorlar so'z biladi. Keling o'g'lar, o'rtaga kelasizlar. Oppoq libos kiysan, yoningda yor turibsan, yor yor bilan ostonaga asta qadam qo'yibsan. Qaynotangni otang bilib, qaynonangni onang bilib, baxtli hayot kechirgin hurmatida bo'lib deb. Baxtli bo'linglar. Geceler şampanski açamız. Şampanskileri kelin uchun ochilsin. Kelin-kellarning qo'llariga pichoqlarni bergan holda shirinliklarni kesib qo'yamiz. Marhamat. Şampanskilarni qo'yamiz do'stlarimiz. Şampanskilar qo'yilsa. Marhamat do'stlar. Şampanskilarni qo'ydiramiz, kelin-kellarga baxt tilaymiz. Ilohim kelin-kellar, baxtingiz shirinliklari kabi go'zal, qonlari kabi shirin bo'lsin deymiz. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin deymiz azizlar. Barakallah do'stlarimiz şampanskilarni qo'ygan holda qo'llarimizga şampanskilarni olamiz. Shirinliklarni kesamiz kelin-kellar. Ilohim baxtli bo'ling deymiz azizlar. Baxtdan qochib, omadga qoling. Omad so'qmoqlarida yurib, charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib, baxtli hayot kechiringlar. Bir-birlarimizga shirinliklarni yediramiz. Kelin-kelinning onalari kelingizlar davramizga. Do'stlar, şampanskilarni qo'llaringizga olamiz. Hadi, şampanskilarni olingizlar do'stlar. Baxtli bo'ling. Shirinliklari kabi bir-birlaringizga shirindan shakar bo'lib beringizlar. Kuygandoq elimizdan man-man baxtiman degan kishilar bizning baxtingizga havas bilan qarasin. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin azizlar. Do'stlarimiz şampanskilarni ochamiz. Kelin-kellar şampanskilarni olgan holda qo'llarimizga. Marhamat. Barakalla. Kelinlarimizning opalari bormi davramizda? Kelingizlar. Xudolar, xudolar, shirinlik bilan keling. Barakalla. Ilohim kelin-kuyovlarga baxt tilab qolamiz. Baxtli bo'ling, azizlar. Hadi kelin-kuyovlar. Barakalla. Kelmaydi shampanlarni qo'llarimizga olamiz. Oh bugun sevinchlar sig'maydi qalbga. Nozanim o'ynagan noz qilmoq uchun bellur qadahlar ko'tarilsin yana kelin kuyovlarning baxtlari uchun. 1 2 7 ketdi. Bugun uchun ichamiz do'stlari. Qayg'u-g'amdan kechamiz do'stlari. Shunday go'zal davrada shampanskiy ichamiz do'stlari. Qani oling, ichamiz do'stlari. Bugungi shod kunimiz uchun, istiqolar tunimiz uchun, bu ajoyib kunimiz uchun shampanskiy ichamiz do'stlari. Qani oling, ichamiz do'stlari. Baxtli bo'ling kelin-kuyovlari. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin. Baxtdan qochib omadga qoqiling. Omad so'qmoqlarida yurib, charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib, baxtli hayot kechiringizlar. Hayotlaringiz oldingizdagi to'rt kabi shirin, shampanskidek jo'shqinli, kitobdek mazmunli ko'ytan suvlarining tili bo'lsin. Martabangiz ko'ytan tog'laridek baland bo'lsin. Umrlaringiz ko'ytan chirollaridek uzun bo'lsin ilohim. Azizlar, endi davrani kengroq olamiz. Kelin kuyovlarimizni davramizga baxt soziga, sevgi soziga, vaqt soziga jamlab qolamiz. Marhamat, kelin kuyovlar uchun vaqt sozi yangrasin. Chol degan jon sozingni, hofiz yigit Shahzamonjon kuylasin. Davrani kengroq oling do'stlari. Kelin kuyovlar soziga, baxt soziga o'ynasin. Cennet diyen yanım oldu, yüreğim canım oldu. En pis geçen anlarımdasın, en güzel anım oldu. Benim kimim var bu dünyada, ah senden savayım. Vazgeçebilmem şet senden, sevgimden dolayı. Benim kimim var bu dünyada, Lazımsan. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Yaxşı ki varımsan. To'ylar qutlu olsun. Olmazsa olmaz. Bereket, to'ylar qutlu olsun. Kelinlar, erkaklar. Bugun havo juda quyi. Ko'rgim kelyar azizim seni. Ikkinchi vals, ikkinchi vals. O'sgan shamol chaqiryor bizi. Tug'ishishmoqqa ikimizni. çarpıyor. Böyle fazla deli güne rezil oldum. Yeni adet gibi bak dostlarıma oldu. Sevgilim o krallar ilkinden çıkarak kaderimizdeki bir yakalarsam. Sevgilim o krallar ilkinden çıkarak kaderimizdeki bir yakalarsam. Ocağına düştüm ya, ocağına düştüm ya, ocağına düştüm ya. Ocağına düştüm ya, kucağına düştüm ya, sıcağına düştüm ya. Kalkmaz kapına elin adam beni orta yerinde çarpıyor. Arsız arsız şirin şirin arsız arsız aklatıyor. Böyle bir böyle fazla deli güne rezil oldum. Yeni adet diyormuş bak dostlarıma oldu. Sevgilim o krallar elinde çıkarak kaderimiz gibi bir yakalarsam. Sevgilim o krallar elinde çıkarak kaderimiz gibi bir yakalarsam. Soldan sol ham uylandi, qaysi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Soldan sol ham uylandi, qaysi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Sherim hali jalasi bor, erkaklar bolasi bor, qo'shnilarda ikkitalar bor, men qachon uylanaman? Sherim hali jalasi bor, erkaklar bolasi bor, qo'shnilarda ikkitalar bor, men qachon uylanaman? Soldan sol ham uylandi, qaysi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Soldan sol ham uylandi, qaysi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Go! Men qachon uylanaman? Oyna! Sultan zo'r ham uylandi. Qani ketdik! Sevsem ko'cha kuyda bir o'zim aylanaman. edi. Menga o'sha jansi yoqar edi. Daraxtlarda gullar ko'mak ochar edi. Lablarida shunaqangi shakar. Jansi, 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 Yaxshi. Rahmat. Davramizda jo'shib-jo'shib o'ynagan aziz mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Sog' bo'lingizlar deymiz, oyoqlaringizga sog'liq tilaymiz azizlar. Shunday ekan azizlar, davramiz o'yinchilari, kelinoyimizning do'stlari Maysa, Gavhar hamda Umidaxon, Marom singlimiz hamda Turkmanistondan kelgan aziz mehmonimiz Sulton opalarimizni davramizga prizlarga chorlab qolamiz. Kelin-kuyovlar turingizlar iltimos. Prizlar sizlar uchun bo'lsin. Maral, Maysa, Gavhar, Umida, Turkmanistondan kelgan mehmonimiz Sulton opamiz. Sizlarga rahmat, siz navbatga. Sağ olun Sultan opamiz uchun tarsaklar bo'lsin. Prizlarga chorlab qolamiz Sulton opamiz. Maral. Maysa, Maral. Maysa, Gavhar, Umida, Sulton. Barakalla. Prizlar sizlar uchun. Do'stlar o'ynaveringlar. Mehmonimizning birodarlari. O'yna. Sulton opamiz. Prizlar muborak. Ha. Hop. Hop. Barakalla. Jo'shib jo'shib. Rahmat san'atkorlarimiz. Ana endi hurmatli kelin-kuyovlar, bugundan e'tiboran Turkmaniston xalqimizning yaxshi bir oilasi deb nom oldingizlar. Mana shularni tasdiqlamoq uchun nikoh uzuklarini olib kelingizlar. Kelin-kuyovlarimiz bir-birlariga taqdim etsinlar. Nikoh uzuklari. Marhamat. Nikoh uzugini bitganda qalami, xonanda kuylasin sidqi vafoni. Do'sti qadrdonlar bo'ling bu oqshomi. Nikoh kechamizning aziz mehmonlar. Mana shunda jimjigina Jasmin qizalog'imiz nomidan tayyorlangan nikoh qo'shiqlarini, baxt qo'shiqlarini taqdim qo'yamiz. Guldiroz qarsaklar bo'lsin. Qani? Barakalarimiz. Nikoh uzuk topib yorning qo'liga. Kiryapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatimiz shirin turmush quringlar. Oq fatiha tilaymiz. Baxtli bo'linglar. O'g'il bolani berganda Xudo boshidan davlatini sochib qo'yarkan. Qizaloqni ravo ko'rganda Alloh jannat eshiklari ochib qo'yarkan. Barakalla, sog' bo'ling, azizlarim. Shunday ekan, azizlar, kelin ajoyib duo berib qo'yish uchun so'z navbatini kuyovlarimizning tog'alari Atamurod tog'asi kelib kelin chiroyli duo berishlarini so'raymiz. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Aziz mehmonlarimiz, bugungi kelin kuyovlarimizning baxt to'ylari o'zlaringiz ko'rib turganidek boshidan oxirigacha juda ajoyib, qiziqarli, mazmunli o'tdi. Ana endi to'yimizni jamlagan holda Otamurod tog'asi keling, hozir bitta chiroyligina duo bersangiz to'yimizni jamlagan holda. Duolarga ochib kaflarni, sizdan so'rab tilla taxlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin, baxt visol kechangiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt to'yingiz. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deymiz. Marhamat tog'ajon, sizning navbatingizga. Mehmonlar, rahmat, bugun to'yni yaxshi o'tkazdik. Mana bizning tog'achcha kelin bilan baxtli bo'lsin, bola qizi ko'p bo'lsin, nasib bo'lsa. To'ylarda qatnashib yuraylik. Nima deylik, Turkmanistonda katta oila bo'lib yuringlar, baxtli bo'linglar. Sog' bo'ling, amin deymiz, kelin-kuyovlarga baxt tilaymiz. Ilohim shularning Madinaga yaxshi Muhammad kunlari baxtli bo'lsin. Xo'ja Aliga rahmat. Kimki amin aylasa, yetti pushtiga rahmat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salomatlar bo'lsin deymiz. Ana endi hurmatli kelinimizning qo'lidagi gul qolib ketmasin. Davramizga bo'ydoq yigitlarimiz, kuyovga chiqmagan suluv qizlarimizni taklif qilamizda gul bazmini boshlaymiz. Kelingizlar, yigit qizlarimiz, kuyovga chiqmagan qizlarimiz, bo'ydoq yigitlarimiz. Kelinoyimiz davramizning qo'liga keling. Gul otish bazmini kechiramiz. Bo'ydoq yigit qizlarimiz kelingizlar davramizga, uylanmagan yigitlar. Bo'ydoq suluv qizlarimiz. Kelinoyimiz, yigitlarimiz uyalmasdan. Qani, kelingizlar. Qizlarimiz tayyor, yigitlarimizdan kelgan yo'q. O'rtaga gul tashlaylik, xaroylarni xushlaylik. Kelinchak tayyor bo'lganda gul otishni boshlaymiz. Gulli gulli bu kishi, gulning doni bo'lmasa, yorni yor deydi kishi, yorning vafosi bo'lmasa. Hop! Bir, ikki, ketdi! Раз, два, три. Mana! Kelasi hamda shu yigitni bilaman. To'y navbatini bilamiz. Yana bir karra. Uylanmagan holi bo'ydoq qizlarimiz uchun ham bir Kelinimizning iltimosi bergan. Mana dugonalar. Kelinlarimizni dugonalar, marol, kelingizlar. Mana yigitlarimiz, qizlarimiz, bo'ydoqlar qaytadan boshladik. Bir, ikki, ketdi. Hop! Mana oyoq yo'lab olmoqda qizlarimiz. Marhamat. To'ylar sizniki bo'lsin deymiz. Bir, ikki, ketdi. Hop! One, two, three, four. Chiroyli qizlarimiz uchun to'ylar bo'lsin. Barakalla. mezbonlarga xayrli oqshomlar tilaymiz. Bugun to'yimizda xizmat qilgan dumonchi ukalarimiz, Atom Production studiyasi hamda Shahzamonjon Ochilovning rahbarligidagi qo'shiqchi qizimiz, qo'shiqchilarimiz, tomodalarimizga rahmatlar aytamiz. Azizlar, sizlarga esa yana bir bora xayrli oqshomlar tilaymiz. Yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deymiz-da, bir chiroyli do'stlar uchun qo'shiq bo'lsin. Yor yor bilan kelganlarni baxtli xonadonlarga kuzatib qo'yamiz. Marhamat. Gavharay singlimizning iltimosiga binoan turkmancha aydim G'uncha. Tayyormi Gavharay? Qani bo'lmasa sizning iltimosga binoan. Tabriklaymiz. Qani bitta chiroyligina o'yin sizdan bo'ladi endi. Gavharay singlimizning iltimosiga binoan turkmancha qo'shiqlarimizdan Barakalla, to'la o'tdi. Bir dostum bor eslatadi bolalikni, bir dostum bor o'rgatadi donolikni. Ko'rishganlar o'tgan kunlar gaplashamiz, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir dostum bor eslatadi bolalikni, ey bir dostum bor o'rgatadi donolikni. Ko'rishganlar o'tgan kunlar gaplashamiz, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir dostum bor qarindoshdek bo'lib ketgan, bir dostum bor boyliklarga to'lib ketgan, bir dostum bor hozir musofirlikda, oramizda yuragimiz yurib ketgan. Bir dostum bor qarindoshdek bo'lib ketgan, ey bir dostum bor boyliklarga to'lib ketgan, bir dostum bor hozir musofirlikda, oramizda yuragimiz yurib ketgan. Hay hay o'lam jonim o'lam, o'lamchi qiz yor yor.